Avvalambor assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Dilbek Turobov. Bugungi videoyimiz kechagi kun 14-iyunda kelgan kombo 15-iyun soat 5 ga qadar kartochkalarni olib 5 million manetaga ega bo'lsangiz bo'ladi. Bugungi kombolarimiz esa ushbu videoni ko'rib turganingizdan bir necha daqiqa keyinroq ushbu kanalga joylaymiz. Biroz kutib tursangiz bugungi kombolarni ham 5 million manetaga ega bo'lasiz. Shiklarimizga keladigan bo'lsa, kechqurungi kechki soat 12 da, 12 dan bir necha daqiqa o'tganda ushbu kanalda